do'stlar, Imkon TV kanaliga xush kelibsiz. Agar kanalda yangi bo'lsanglar, obuna bo'lib qo'yinglar, chunki juda ham oz qoldi 1000 ta bo'lishimizga. Qanunda biz bugungi videoda boshladik. Assalomu alaykum, hurmatli hududiy muxbirlar. Mana biz internet qahramoni juma nazorati bilan birgalikda Toshkent tomon yo'l oldik. Xudo xolasi soat 12 da poytaxtda bo'lamiz. Chiqanida bizni kutinglar va biz boramiz. Bittasi chiqdi. Internetda bo'lgan voqea bu ham. Telefon bo'lib bizni hazakam kubga solmadi. Butun jamoa, butun inson mana shu respublika bo'yicha gapsiz bo'lib ketdi. Mana shu ilmsizlik oqibatidan, aqidani bilmaganlik oqibatidan, na dunyoviy, na bir diniy ilmi yo'qligidan bir muxbir chiqib olib, bitta eng toza bir folbindan intervyu olyapti. Go'yoki u o'zga sayyoraga borib kelganmish. O'zga sayyoraga borib kelganmish. Na dini ilim bo'lganda ham salmindo edi. Dunyoviy ilmi ham yo'qda. Tarilga keldi, mana sekin juma nazar deb chaqirdi. Keyin bir qiz chaqirdi, shundoq chiqdi. Keyin haligilar menga osmonga ko'tarib ketdik, shundoq boradik, 3-chi jannatni ko'rdik. Jannatni ko'rish har kim emas. Ko'rdik, keyin mana bizda shunday bir ko'z bor, 3-chi ko'zimiz bor, hamma odamlarni ko'rmaydigan narsalarni ko'ramiz. Palonchilarga qanaqa bedavolarni qanaqa davolaysiz desa, bizga unga qanaqa yetkanlik yetkazib turadi farishtalar orqali. Farishta emas, u jinlari u, u folbinlari u. Eng katta toza folbin. Sufolayor o'zlarini kitoblarda bir voqeani keltiradilar. Hasan Basriy rahmatullohi alayh tobiyinlardan bo'lganlar, ulug' valiy zot bo'lganlar, pir bo'lganlar. Kunlarni birida bir shogirdlari ko'rmay qoldi. Ko'rmay qolib qarasizlar, qani ha, palonchi ko'rinmayapti. Ha, u oxirgi vaqtgacha o'zgarib qoldi. Ha, nima bo'lyapti? Ajab karomat sodir bo'layotgan ekan. Kashf bo'layotgan ekan. Shundaymi? Borib ziyoratga boribdilar. Ha, ta'sir ko'rinmay qoldingiz. Ha, bu ilmiga bormay qo'ydingiz. Nima bo'ldi desa, biz yetishib qoldik. Biz valiylik darajasiga yetdik. Bizga ilmlar kashf bo'layapti. Men Alloh bilan shunday to'g'ridan to'g'ri gaplashyapman. Shunaqami? Ha. Har kuni men arsha olaga chiqib Alloh bilan so'zlashib kelyapman. Shunaqami? Bo'lmasam o'sha osmonga chiqqan vaqtingizda o'shunday ulug' maqomda biz gunohkor bo'lgan bir ustozingiz ham, Hasanni ham bir eslab qo'ying dedi. Bilodilarki, adashgandi. O'sha shogirdi adashgandi. Kechqurun bo'lishi bilan haligi shogird yana xuddi o'sha ahvol ko'tarilib, osmonlardan o'tib, arsha olada kursida o'tiribdi-yu, savol-javob qilib xuddi Alloh bilan gaplashib o'tirgandek holatda bo'lib turibdi. Birdan haligi Hasan bor-ku degan gap esiga keldi. Haligi Hasan dudu darro haligi Hasan degan so'zni eshitib, Hazrati Hasan basir rahmatullohi alayhi valiy bo'lganlar. Allohdan so'ragan ekanlarda qalbini ko'rguchi inson. Hasan degan so'z eshitishligi bilan butun haligi o'zi o'tirgan arshi a'lolar buzilib, vayron bo'lib, hamma yog'i dumaraqasi bo'lib pastga dumalab tushdi. Shunda ko'zini ochib qarasa, tahoratxonada dumalayotibdi. Tahoratxonada. Buni ahvoli nima ekan desa, kechib ketib shayton kelar ekan, men mana farishtaman, yur ketdi seni olib ketaman der ekan, uni tahoratxonaga olib kirib olar ekan deb ko'zini oldiga arshalarni ko'rsatib, go'yoki buni faras qilib, mana sen Alloh bilan gaplashasan deb unga ertaga tutib turaverar ekan, bu gapirib turaverar ekan. Bu hozirgi kundagi bo'layotgan ana o'sha Jumanazar akani ham ahvoli xuddi shunday. Jannatni ko'rdim deyapti, da'vo qilyapti Alloh asrasin. Agar shuni qasdan esa kofir bo'ladi. Unga butun xalq ishongan. U tarilkalar kelayotgandek bolalar qo'rqqan. Bu mana shu ijtimoiy tarmoqdagi bo'lgan xavf-xatar. Avvalambor o'sha muxbirni o'zi ilmsizligi, to'xta, bu odam o'zi tayini bormi? Na diniy ilmi bo'lmasa, na bir dunyoviy ilmi bo'lmasa, hech bo'lmasa fizik, qonun qoidani bilganda tarilka qanaqa kelishligini deb faras qilar, to'xta, bu tarilka bo'lmagan narsadir edi. Dunyoviy ilmi bo'lmagandan, aqidasi yo'qligidan ana shunday narsalarni da'vo qilyapti. Alloh asrasin. Shuning uchun biz mana bu hozirgi kundagi mana bu internet tarmog'idan foydalanayotgan barcha xalqimiz, yurtdoshlarimizga aytamizki, xavfi xatar har bitta keladigan ma'lumot bu shaytonning makri bo'lishi mumkin. Sinovi bo'lishi mumkin. Uni tagida nima maqsad bor, uni bilmaymiz. Shaytonning vasvasasi bo'lishi mumkin. Uni aniqlab,
uni tegitmasdan oldin birovga tarqatib, u haqida ish tutishligimiz bizning mu'min musulmonlik vazifamizga to'g'ri kelmaydi. Internetdan foydalanishning o'ziga yarasha odobi bor. Internetga kirishdan oldin bismillah deb kirib, kerakli narsani o'qib, kerakli narsani ma'lumotini olib, ana u kerakli narsalarga ishlatish kerak bo'ladi.